Hammaga assalomu alaykum. Yangi obyektimiz rasm bizda turgan. Endi ko'p bizda video qo'ying deb iltimos qilganlarga video olamiz. Bu elitni gabus Tarashevchenkoda joylashgan brokoli tomonda. 3 qavatli uy, 486 umumiy maydon, juda ham katta 5 sotli uy desa ham bo'ladi. Mana kirishda o'tib o'tidu avtorski yevroremont ishlatilgan, hamma yo naturalni mramor, tosh, italyanski lyustrali. Hozir sizga polni obyektni ko'rsatib, tushuntirib beraman. Endi harakat qilaman tushuntirib berishga. Endi ozgina qiynalsam xafa bo'lmaysizlar. Mana kirganda bu yerda o'zi faqat kuchnya bilan zal va hojatxona. Mamda kirganda hamma yo mramor joyda, kafel tirib terilgan joyda cho'pli pollar bor. Xo'sh, mamda kirganda juda ham katta kuchnya, oshxona. Videoda unaqa baribir shu darajada chiroyli ko'rsatilmaydi. Nirayani juda ham chiroyli. Освещениелары, мамбо тепедеги ойналы, декорлы, люстралы. Мамбо хамасы натуральный тош. Кухня. Охранлы ишлетілген кухня. Ошханамызы. Бу итальянский мебель, Хитой o'zimizniki emas, polnostyu olib keltirilgan. Bu oshxonamiz juda ham katta, любой stol, stulni mehki uglov qo'ysa ham bo'ladi. Endi fikusizga qarab, chunki bu yerda joy bemalol yetarli. Bu raspashonka ikki tomonga o'ynib ko'rinadi. Mamati перекресток чехники щетка ойнада бар безопасность ойнада ешилиде балконнада хама ялдыр щеткали бар ошханамыз битті ман тезрау курсачке харакет кыламан чузулап кетмаслиги үчүн манте санузел гостевой сам бўлади. Мана бу ҳаммаси тош. Унақаси эмас. Пластик эмас, бу натуральный тош. Мана бу ҳаммаси декорлар. Девор. Ремонтлари жуда ҳам қиммат. Кимдир вижир-вижир дейди, кўп, кимдир кимдирга ёқади, ҳаммада вкус ҳар хил. Бу ремонт узувчи ремонт қилинган, сотишга қилганларда унақа қилмасди, чунки расходларга у кейман бу ҳамма струм материаллар у ҳамма чет элдан олиб келинган под заказ қилиб. Манта залларимиз ҳозир кўрсатиб бераман. Бита зона жуда ҳам кенг, катта. Ўзи 100 квадратдан ошиб бўлса керак, фақат битта зал. 4 та люстра ҳисоблаб олинг, қаранг. 1, 2, 3, 4. Eng kamida 100 kvadrat mamda o'zi zallarimiz bor. Misol uchun bu yerda mehki mebel, bitta stol yoki ikkita stol qo'ysa bo'ladi. Endi har xil to'kan kuni ham qattiq qilsa ham bo'ladi. Misol uchun mana bu yerda stol naryodi, xontaxta, mehki mebel endi hammada har xil. Endi bu yerda stil смешанный лакшери вот нимадирлар ham yana buni tushunmayman. Mamlar ham juda ham chiroyli. Dekorativniy devor. Необычный нерсе ekan. Bu ham живой o'xshaydi, lekin bu живой emas. Залларимиз. Мана бу бурчакдан кўрсатиб бераман. Икки томонда телевизор қўйса бўлади. Нарёда ҳам бу ерда ҳам уже ўрнатилган
Wi-Fi ham bor, 5 rakatli Wi-Fi. Juda ham mo'shni router qo'yilgan. Так, va bu yerda ichkari hovlisi. Gabuslar. Охраняемый двор. Bu endi bizning tilimizda penthouse deb aytiladi. Gabus trox uravniy. 3 qavatli penthouse gabusli uy. Uy g'ishli, umumiy maydonini qaytarib beraman. 486 kvadrat. Narx bo'yicha telefon qilinglar yo yozinglar. Narx qimmat. Tushmaganlar bo'lsa, gabus narxlari o'zi qimmat yuradi. Ha, uchastkasi bo'ladi, villasi bo'ladi. Da, to'g'ri. Lekin tushunadigan odam hozir bilasiz o'zi novostroyka narxi unaqa arzon narxlar emas. Gabus tim bo'ling. Bu 3 qavat tepada ham hozir 2-chi va 3-chi etajga chiqamiz. Bu bovotda 6, 7, 8. Zinalar och rangda ishlatilgan. Mana bular arzon narsa emas. Umumiy vashe umuman o'ta arzon ishlatilmagan. Oq rangli yoki slanovo kostyumi bilan qo'ysiz topshirishda zo'r bo'ladi. Undan ham uy ochiladi. Ikkinchi qavatimizda. Ha, bu 3-chi qavatga chiqasiz. Bu 2-chi qavatimiz. Так, kirganda chap qo'limizda spaning. Spani ham juda ham katta, mana bu o'zi garderobni. Отдельный гардеробный хона. Полностью мы уже тогорлап кигенле. Это санузел душевой. Мамха у вас смесителя, у вас итальянский. Не мана имеет вам, а чунки бзеги уегес сразу. Bizga kelishi bilan tushuntirib berdilar, chunki arzon narsalar men ishlatmadim deb aytibdilar. Bitta ruchkalari misol uchun 70-80 120 dollardan turib, bitta qancha elektrikasi hammasi nemetskiy qimmat. Bu Ispaniyamiz. O'tgan kudushi balkonlari bor. Balkonlar keng, katta. Agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, mana bu yerda ham takozi stiklonni tsunni ichi ko'rmaydi, endi bar dushovo qilingan va garderobni qilingan dizayner bo'yicha. Mana bu yerda kravat qo'yilgan joy, mana bu televizor qo'yadigan joyimiz. Telefon ko'p aylantirasiz, noto'g'ri tushuntirib berasiz, telefon qimirlab vosti deb o'tganda juda ham ko'p bo'ladi. Men harakat qilaman. Olish kerak bu yerda endi mana katelni desa bo'ladi. Men o'qimaganman operatorga yoki video syomshikka, men sizga просто tushuntirib berishga qilib olaman video. Oltita koridor va ikkita detskiy. Detskiy va spalniya mavzusi ham kim qanaqa qilmoqchi bo'lsangiz, bu yerda xuddi shu garderobniy Bu juda ham katta vanna. Endi mana bu misol uchun spani qilsa bo'ladi. Yana bu ichki lyustra. Bu juda katta. Bu misol uchun spani qilsa bo'ladi. Aroda detskiy, bu yerda spaniyada hamma har xil. O'zi o'tdi, o'sha ko'rib hamma o'ziga tanlaydi xonasini. Katta oilaga вообще zo'r. Misol uchun ikkita kelinmi yoki ikkita o'g'ilmi uylantirmoqchi bo'layotganda. Так. Уже
Bu qavatda 3 ta sanuzel bo'ldi. Bitta spalnida, ikkinchi spalnida va общий. Keyin mantda. Endi bu детский. Вот там худышок гардеробный. Да, санузел. Это душевой. Санузел нам копты. Хама яда дизайнер харха. Хамин чарли гринкты. Яковина. To'rtta sanuzel bo'ldi, faqat o'zi mana bu etajda 3 ta garderobni, 3 ta spalni. Men tepaga chiqamiz. Bu qavatimizni tugatdik. Endi tepaga chiqamiz. Men hali to'g'risini aytsam, bunaqa kvartirani ko'rmaganman. Bunaqa penthouse-li katta, 3 o'rinli. Ko'rganman 3 o'rinli bu praktikada. Lekin bunaqa joy, bunaqa katta, seriozniy kvadratura bilanmas. Bu mana neobichniy 3-chi etajimiz. Potoloklar где-то 6.5-7 metrli. Undan ham baland shekil. Вот там санузел душевой. И манты. Такой кладовка моя, кино мадр гардеробных соболена. И ну вот такой про зона для детей, йоки зона отдыха к самим болят. Манты мягкий пуфик на хуев. Кол-то телевизор урнатель сесть, домашний кинотеатр. Ko'rib o'tirsizam bo'ladi. Bemalol. Hamma ma'lumot uchun telefon qilinglar 90 39 64 00. Realtor Sabina. Instagram, Telegram, xuddi shu nick Realtor Nijniy Pabel Sabina. Xayr, sog' bo'linglar. Agar qayerdadir noto'g'ri gapirgan bo'lsam, ming bor uzr. Harakat qilmadim. Xayr, sog' bo'linglar.